Oyijon, choy damladim. Choy ichasizmi? Aka qarang. Masalan, 3 kundan beri gaplashayotganimni bilmayapsizmi? O'zingizga sezilmayaptimi shu narsa? A? Ha, man siz tushundim. Bas. Oyijon, Nima yana? Bugun chorshanba-ya. Chorshanba. Manba payshanbaga. Manba jumaga. Manba shanbaga. Manba mayli yakshanbaga. Yakshanbagacha gaplashmay turamiz. Qolganini dushanba kuni gaplashib olamiz. Tushungan odami sadaqasi ketsa arziydi. Voy, buncha gaplashmay tursam bo'larkan. Voy, qanday yaxshi bag'rimga shamollar kirib ketdi-yu. Odam bo'lib keldik, odam bo'laylik.